Assalomu alaykum. Bugun biz bir og'ir bir temani tilga olamiz. Bu insonni iymon, e'tiqod masalasi. Albatta har bir insonni o'zini dunyoqarashi bor, iymoni bor, e'tiqodi bor. Agar insonlar o'z e'tiqodlarini yoki dunyoqarashlarini noto'g'ri deganlarida, ularga ishonmaganlarda, o'zlarini haq deb hisoblamaganlarda, ular bu dunyoqarashlarni tutmagan bo'ladi. Bu dunyoqarashlar ularda qolishining sabablaridan bittasi bu dunyoqarashni to'g'ri deb olishi, o'ziga qabul qilishi va o'zini hayotiga tatbiq etishi. Agar siz insonlarni dunyoqarashini, e'tiqodiga, iymoniga qarab biron so'z demoqchi bo'lsangiz, insonlarni shu qarashlarga ega bo'lish huquqini tan olmoqingiz lozim. Bizning masalamiz diniy tinchlik izlash bo'lganligi uchun uch xalq orasida biz yahudiylar, xristianlar va musulmonlar orasida bo'lgan muammolarni hal qilishga harakat qilamiz. Ammo agar tomonlar o'zlarini haq deb, boshqa tomonni nohaq deb qaraydigan bo'lsa, hech qanaqa yechim topishning iloji yo'q. Chunki hech kim bilan gaplashmaydi. Sababi gaplashishga asos yo'q deb qaraladi. Mana masalan, siz yahudiylar uchun nasroniylar, ya'ni xristianlar yoki musulmonlarning ayblari yaqqol ko'zga tashlanadi. Xuddi shu narsa xristianlarda ham bor. Xristianlar ham musulmonlarni qayerda qattiq adashayotganligini ko'rib turibdi. Yahudiylarni ham adashgan joylarini ko'rsatib bera oladi. Musulmonlar ham ular xristianlar va yahudiylarni adashib ketgan joylarni ko'rsatib bera oladi. Lekin bular bir-biri bilan gaplashmaydi. Gaplashganda ham bu tomonlarni tilga olishmaydi. Sababi tilga olgan zahoti bir-biri bilan urushib ketish ehtimoli bor. Mana bugun biz bir rasmiy uchrashuvda bo'ldik din xizmatchilari bilan. O'sha uchrashuvda biz boshlanishda ancha yaxshi boshladik. Umuman yakka xudolik, yakka Allohga ibodat masalalarida, o'sha tavhid masalalarida biz hamma joy birga kelayotganda, ammo shu uchrashuvimizda qatnashayotgan kishilardan bittasi biroz qandaydir bir shubhani o'rtaga tashladi. Ya'ni dediki, siz bizni bir boshqa haligiga olib ketmoqchisiz dedi. Masalan, insonni o'zi aytayotgan fikrlarini aytishni da'vat deb qaradi. Ya'ni siz diningizdan chiqing, meni dinimga kiring misolida ko'rdi va bu o'z din e'tiqodiga, qarashlariga tahdid deb qarab himoya darajasiga o'tdi va sekin himoyadan hujumga o'tishni ma'qul ko'rdi. Shu tufayli suhbatimiz oxirida bir-birini inkor qilish darajasiga bordi va bu narsa hamma joyda kuzatiladi. Biz insonlar orasidagi bo'lgan tinchlikni izlar ekanmiz. Albatta bularning ildizi Alloh bilan bog'liqligini tushunamiz. Ya'ni bizni Alloh bilan muammolarimiz bor. O'sha muammolar insonlar orasidagi muammolarga olib keladi. Agar insonlar o'zlarini haq deb, boshqalarni nohaq deb hisoblayotgan bo'lsa, demak bu insonlar ko'zlari biroz yumilib qolgan. Insonni har bir inson kim bo'lishidan qat'iy nazar o'z ishlarini qilayotgan ishlari ularga go'zal qilib ko'rsatilgan, chiroyli qilib ko'rsatib qo'yilganligi bu kitoblarga yozib qo'yilgan. Ya'ni inson o'z ishlarini yaxshi, yomonligini u qadar baholay olmaydi. Buni faqat boshqa odam ko'rishi mumkin yoki boshqa bir boshqa to'plamdan yoki boshqa ommadan kelgan, boshqa xalqdan kelgan odam ko'ra bilishi mumkin. Ana bu narsani tan olmaslik juda ham katta xatoliklarga olib keladi. İnsanlar deydiki biz dinimizde
o'qiganmiz, biz dinimiz xizmatidamiz. Ammo bu insonlar insonga xizmat qilishni u qadar to'g'ri tushunishmaydi. Ya'niki o'ylaydilarki, biz haqiqatdamiz va haqiqatni biz insonlarga tushuntiramiz. Bu haqqi ularda bor. Ya'ni biz bu narsani bu bilan bahslashmaymiz. Albatta ular o'sha dinni xizmatchilari sifatida bu narsani qilishga majbur. Lekin o'sha joydayoq bilmagan narsalarni biz buni bilishni xohlamaymiz degan qarashlar ham juda ham yomon qarashlar. O'sha dinni ta'limini olgan, ya'ni diniy ta'lim olgan insonlar albatta ma'lum bir chegaralarda o'sha ta'limni oladilar va undan chetga chiqish olmaydi. Undan chetga chiqsa uni bu din qabul qilmaydi va tashqariga chiqarib yuboradi. Shuning uchun o'sha rasmiy dinlar qaydasi bo'lishidan qat'iy nazar rasmiy dinda siz o'sha rasmiy dinini ilmiy ta'lim diniy ta'limini olayotgan bo'lsangiz, siz o'sha dinni e'tiqodlariga, dunyoqarashiga, boshqa narsalariga bo'ysunishga majbursiz. Bu dunyoni haqiqatlaridan bittasi. Lekin agar inson faqat mana shu narsalar bilan cheklanib qolmaganda edi, e'tiqodini va dunyoqarashini ochiq tutganda edi, o'sha tanqid va tanqidga masalan ochib tashlagan bo'lganda, unda bir yaxshi narsalar kutish mumkin edi. Ammo bu narsa juda ham kam kuzatiladi. Insonlar o'z dunyoqarashlarini e'zozlaydilar, birovga ko'rsatishni istamaydi, chunki hayotda kuzatilayotgan voqealardan bittasi insonlarni o'sha dunyoqarashlarini ustidan kulishlar juda ko'p kuzatiladi. Ya'ni insonlarni dunyoqarashiga behurmat qarash bu juda ham yomon narsalarga olib keladi. Inson adashishi mumkin. Ammo o'sha adashgan insonlar bir-birini qo'llab-quvvatlab, bir-birini aybini ko'rsata olsa, albatta ular ikkalasiga ham foydasi bor. Biz ham shuni maqsad qilib qo'yganmiz. Albatta bizning har bir gapirgan gapimiz 100% haqiqat va bizning gapirayotgan gaplarimiz, uqtirayotgan gaplarimizda bahslashsa bo'ladigan narsalar yo'q. Biznikini to'g'ridan to'g'ri qabul qilish kerak, hech qanaqa tanqidsiz, tanqidiy qarashsiz qabul qilish kerak degan so'zlarni ishlatmaymiz. Har kim o'ziga qarasin. Agar inson jannatga erishishni xohlasa, biroz o'z qarashlari bilan o'z qarashlarini ko'rib chiqishga majbur. Ya'ni qachondir olib quyib qo'ygandek bir dunyoqarashda qolib ketish va uni yopiq tutish inson o'ziga katta zarar. Agar sen haqda turadigan bo'lsang, u hech qanaqa tanqid, boshqa narsalardan zarar ko'rmaydi. Aksincha, boyiydi va haqiqatga undan-da yaqin bo'ladi. Biz hammamiz haqiqat atrofidagi insonlarmiz. Ayni haqiqatga kela olmaymiz, sababi Alloh o'zi haqida ochgan narsalar hammasi bilvosita narsalar, ya'ni bevosita narsalar emas. Ya'ni har bir narsani tushunishimiz uchun bizga yana bir o'sha narsalarni tushuntiruvchi narsalar kerak. Xuddi shu narsa dunyoqarashda ham bor. Ya'ni bizning dunyoqarashimizning bir qismi to'g'ri bo'lishi mumkin, boshqa qismi xato bo'lishi mumkin. Katta qismi to'g'ri bo'lishi mumkin, kichkina qismi xato bo'lishi mumkin. Yoki kichkina qismi to'g'ri bo'lishi mumkin, katta qismi xato bo'lishi mumkin. Ammo buni biz bila olmaymiz, chunki biz to'laliqcha o'z dunyoqarashimizni to'g'ri deb qabul qilamiz va bu bizning haqqimiz. Ammo o'zimizga foyda keltiramiz desak, albatta dunyoqarashimizni biroz bo'lsa ham tanqidga ochishimiz kerak. Albatta ehtiyot bo'lish kerak, chunki har qanaqa insonlar ham sizni dunyoqarashlaringizga va ishonchingizga hurmat ko'rsatmasligi mumkin. Bu narsa juda ham ko'p kuzatiladigan narsa. Lekin jiddiy mana shunday bahslar, jiddiy suhbatlarda albatta men to'g'riman, hammang faqat meni gapimni quloq solishing kerak yoki men tomonga o'tishing kerak degan yondashuv juda ham xato yondashuv. Alloh rozi bo'lsin. Bundan keyin ham suhbatlarimiz davom etadi degan umiddaman.
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.